بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم محترم يرتاشلر أتهانلر أناجانلر مؤمن مسلمانلر الله تعالى يتب كلجنمز أرزو كلجنمز انتق بولجنمز رمضان شريف أي بطن إلمزجة مسلمان خلقجة بطن عالم مسلمانلرجة مبارك بسن Azizlar, Ramazonni katta bir xursandchilik bilan, yurtning tinchligi bilan, ko'ngil xotirjamligi ila kutib oldik. Mana inshaalloh Ramazon xatmonalari ham boshlandi. Yurtimiz kechalari Qur'on nuriga to'lmoqda. Inshaalloh kunduz kunlarini biz taqvo bilan, parhez bilan, duo bilan, ezgulik va yaxshilik bilan o'tkazishga harakat qilamiz. Payg'ambarimiz alayhi assalom marhamat qiladilar. Man soma Ramazon imanan va ihtisoban غفر له ما تقدم من ذنبه kimki ramazonni iymon bilan savob umidida tutsa onadan yangi tug'ilgandek bo'ladi dedilar. Ramazondan biz inshaalloh ulug' natijani qo'lga kiritamiz. Gunohlarimizdan pok bo'lamiz. Taqvoyimiz ziyoda bo'ladi. Qur'onga muhabbatimiz ziyoda bo'ladi. Ramazon bizni tarbiya qiladi. Ramazonda biz Allohning rahmatiga muyassar bo'lamiz. Gunohlarimizdan poklanamiz. Jannatga nomzod bo'lamiz. Alloh taolo bu oyning fazli marhamati bilan o'tganlarimiz, ustozlarimiz, dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan o'tib ketgan ota-onalarimizni rahmat aylasin. Bugun hayot bo'lib turgan ota-onalarimizni umrlari ziyoda bo'lsin. Ertangi kunimizning quvonchi bo'lgan farzandlarimizga Alloh baxti iqbolni bersin. Mana shu oyda mu'min musulmonlarni qilayotgan ibodatlarini, sahovatlarini Yaxshiliklarni, duolarni ijobat aylasin. Yurtning haqqiga, farzandlar, xonadonimizning haqqiga duolar qilamiz. Alloh taolo ijobat aylasin. Ramazon-i sharif oyini to'liq manfaatlarini qo'lga kiritib, onadan yangi tug'ilgandek gunohlarimizdan pok bo'lib, Ramazon hayitlariga oy yuzli mu'minlar bo'lib yetmoqligimizni barchalarimizga nasib aylasin. Ramazonning qadrini bilganlarga Alloh taolo yuksak qadr qiymat nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu.